2 xonali kvartiraning puliga hovli so'ragan obunachilarimiz uchun yangi qurib bitkazilgan uyimizdan reklamasini qilib bermoqchimiz. Videoyimizni oxirgacha ko'ringlar, vaqtingizga achinmaysizlar. Uyimizdan narxini videoyimiz davomida aytib o'tib ketaman. Bu uyimizda Qibray tumani Mayskiy mahallasida joylashgan, orientirimiz Mayskiydagi eski posti shunday yonida bo'ldi. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Katta yo'lga ham yaqin joyda joylashgan. Uyimizdan atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlar bor. Ko'rib turganingizdek, yonma-yon uylarimiz qurilgan, hamma sotib bo'lingan, faqat mana shu uglovoy, tartsivoy qismda joylashgan uyimiz qolgan. Mana shu joyimizni bemalol avtostoyanka yoki zelenoy zona qilib foydalansangizlar bo'ladi. Bu uyimiz 1.9 sotix 4 ta xonadan iborat. Hozir men sizlarga endi hovlimizni ham ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda darvoza xonamizda joylashgan bitta katta mashina bemalol sig'adi. Binoyimiz g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga chiroyli qilib traversing ishlatilgan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda umivalnik ko'rishingiz mumkin va hovlimiz uchun sanuzyolimiz joylashgan. Uyimizda yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Mana shu joyimizni o'ziga naves qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Tom qismimiz ham juda ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Hovlimizni bu yoq burchidan ham ko'rinishi. Hozir endi men sizlarga binoyimizni ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda hol va oshxonamiz studiyani qilib o'rilgan. Bu yer tomonda ovqat tayyorlangan taqdirda mana shu joyimizni o'zida oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi. Oshxonamizga joy egalari tomonidan duv kontrli katol oberiladi va ishlatib ham beriladi. Uyimizni chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli mo'yishi aboylar yopishtirilgan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzyolarimizga bo'lsa kafel ishlatilgan. Yotoqxonadan tashqari hamma xonalarimizga iliq pol o'rnatilgan. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi ko'chaga qaragan. Uyimizni isitish uchun iliq pol bilan birgalikda sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Uyimizni hamma xonalariga sifatli chiroyli eshiklar o'rnatilgan. Binoyimizga kirishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa zalimizda joylashgan. Bu xonamizni ham oynasi ko'chaga qaragan. Bu zalimizni kattaligidan foydalanib, bir qismini stol-stol zona, bir qismini bo'lsa divanni zona qilib foydalansanglar bo'ladi. Hamma xonalarimizga televizorga kabel va rezetka o'rnatilgan. Bu zalimizda bitta spalniyaga o'tib ketsa bo'ladi. Detskaya spalniya qilib foydalansanglar bo'ladi. Bu yerda obshiy sanuzyolimizda joylashgan, bu sanuzyolimizga sifatli sanuzyol jihozlari va chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamizda joylashgan. Bu xonamizning oynasi tupik ko'chamizning o'ziga qaragan. Bu xonamizni o'zini sanuzyoli ham bor. Bu sanuzyolimizni devorlariga ham chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Bu sanuzyolimizda kafellarning kombinatsiyasini ham ko'rishingiz mumkin. Juda ham fazli xonadon. Bu uyimizni 65 ming dollar deyishyapti. Yana kelishadigan joy bor ekan. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar. Yangi hovli qidirayotgan do'stingizga bu videoyimizni albatta yuborib qo'yinglar.